Başım koyay bugün sizning poyingizga. Qalbim to'la mehr daryo soyingizga. Mehribonim, tanhoginam, jona jonim. Boringizga shukr deyman, boringizga. Neki bo'lsa hammasidan ustunimsiz. Pok iymonim, yorug' yuzim, himmatimsiz. Duo go'yim, mehr daryo jannatimsiz. Boringizga shukr deyman, boringizga. Baxtim sizsiz, ney qilay men xumolarini. Rostligim siz yuzi qursin ro'yolarini. Allangizga alishmayman dunyolarini. Boringizga shukr deyman, boringizga. Uyalaman qilgan bari xatoyimdan. Ko'nglingizga bilmay bergan azorimdan. Umringizni so'ray qodir xudoyimdan. Boringizga shukr onam, boringizga.